yosh istiqbolli professional sportchilarni tarbiyalash, yoshlarni sportga jalb qilishda bor kuch g'ayratimizni safarbar etib, xalqaro miqyosdagi musobaqalarda yanada yuksak marralarga erishib, bayrog'imizni jahon arenalarida yuqori ko'tarishimizga ishonaman. Davlatimiz rahbari tomonidan sport sohasiga oid belgilab berilgan ustuvor vazifalarning amaliy ijrosi yuzasidan bugun Qo'l jangi federatsiyasi raisi, Milliy gvardiya qo'mondoni general-polkovnik Bahodir Tashmatov raisligida federatsiyaning navbatdan tashqari yig'ilishi bo'lib o'tmoqda. Hammamiz birligimizni ko'rsatishimiz kerak, birgalikda hamma vazifalarni bajarishimiz kerak. Bitta jamoa, bitta oila bo'lib, mana shu Qo'l jangi federatsiyasi. Federatsiya raisi federatsiyaning ijroiy qo'mita a'zoligiga respublikamiz barcha huquq-tartibot idoralaridan, markaziy apparatlardan vakillarni ijroiy qo'mita a'zoligiga sayladilar. Qaysi bir tashkilot manfaati emas, bitta federatsiya bo'lib, davlat manfaatini himoya qilish va xalqaro musobaqalarda qo'l jangi bo'yicha yurtimiz bayrog'ini yuqori ko'tarishni biz oldimizga vazifa qilib qo'ydilar. Musobaqalarda O'zbekiston chempionatida 2200 mingta sportchi qatnashyapti. Maqsadimiz shu yoshlarni yana ham sportga qiziqtirib va qizlarni jahon chempionatlarida bizning qizlarimiz birinchi o'rinda jahon chempioni olib keladi, qo'lga kiritadi. Shuning uchun mana qizlarga juda katta imkoniyatlar berildi. Xudo xolasa qizlarni ham yana ham rivojlantirishga harakat qilamiz va oldimizda juda katta Prezident kubogi Namanganda bo'lib o'tadigan musobaqaga katta tayyorgarlik bo'lyapti. Qo'l jangi federatsiyani hamma bir-birlariga tayanch bo'lib, qo'l jangi sportini rivojlantirishga hammamiz qo'limizdan kelgancha hissamizni qo'shishimiz kerak bo'ladi va kerak bo'lsa o'zimizni ham tarixda qanaqadir izimizni ham qoldirishimiz kerak bo'ladi.